1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni Farg'onada ham katta shukuh bilan tantana qilindi. Zero hayot yo'limizning yo'l boshchisi bo'lgan ustozlar har qancha ehtiromga, e'zozga munosib, mamlakat taraqqiyoti, dunyoga yuz tutishi ta'limga bo'lgan e'tibor o'qituvchi va murabbiylarning jamiyatdagi o'rni bilan bog'liqdir. So'nggi yillarda ta'lim-tarbiya sohasidagi islohotlar Farg'onada ham bo'y ko'rsata boshladi. Buni maktab bitiruvchilarining oliy ta'limga qabul qilinish ko'rsatkichlarida ham ko'rish mumkin. Mana bu yilgi 22 yılda bitiruvchilarimiz 31 nafar bo'lgan. Şu 31 nafar o'quvchilarimizning 25 nafari oliy ta'limga kirishdi. Ana shu 25 nafar o'quvchining 15 nafari davlat granti asosida kirdi. Albatta mana bunday o'quvchilarimizni, ustozlarimizni yutuqlarga erishishida prezidentimizning ta'limga bergan e'tibori maktablarda bilim va ta'lim tarbiya olishlari uchun yaratilgan sharoitlarning natijasi deb bilaman. Viloyatdagi 952 ta umumta'lim maktablarida ta'lim sifatini oshirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash borasida bosqichma-bosqich ishlar amalga oshirilmoqda. Ko'proq e'tibor chekka hududlardagi ta'lim maskanlarida zamonaviy imkoniyatlar yaratishga qaratilayotgani ham yaxshi samara bermoqda. Hamma islohotlar chekka hududlarda, shu jumladan Sux tumaniga ham yetib borgan. Zamonaviy maktablar qurib bermoqda. Unga e'tibor katta. Hozirgi kunda o'qituvchilarning ustama ish haqlari to'lanishi, o'qituvchilarga juda ko'p sharoit yaratib bergan, hamma jihozlar yaratib bergan. Kechadagi mana shu prezidentimizni bayram tabriklarida haqiqatan millatning kelajagi bu o'qituvchilarning qo'lida. Barcha sohalar, muhandis bo'ladimi, shifokor bo'ladimi, qaysi jabhada bo'lmasin, hammasiga bu o'qituvchi sababchi. Shuning uchun bugungi kunda yaratilgan barcha sharoitlar uchun, mana bizni chekka So'x tumaniga yaratilgan shuncha sharoitlar uchun biz hukumatimizdan, hurmatli prezidentimizdan minnatdorbiz. Ta'sis etilgan biz o'qituvchilarga Sivan, ya'ni xalqaro va milliy darajadagi sertifikatlarni olish natijasida bizning oyligimizga 50%gacha ustamalar qo'shib borilyapti. Hozirda bu ustamalarni olganimizdan so'ng birinchidan biz moddiy tomondan taqdirlanayotgan bo'lsak, ikkinchidan o'quvchilarimizni yanada yuqori cho'qqilarga erishishga, milliy va xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritishiga o'z hissamizni yanada qo'shyapmiz. Bugungi tadbirimizda biz tashabbuskor o'qituvchi sifatida respublikamiz o'tkazilgan Ustoz 2021 tanlovida finalist sifatida ishtirok etdim va shu sababli ham bu ustamaga loyiq deb topildim. Farg'ona shahridagi Afrosiyob tantanalar majmuasida tashkil etilgan viloyat bayram tadbirida viloyatning barcha shahar tumanlaridan kelgan 300 nafardan ziyod o'qituvchi va murabbiylar, oliy ta'lim muassasalari rektorlari va professor o'qituvchilari, keng jamoatchilik vakillari jamuljam bo'ldilar. Tadbirda shahar tumanlaridagi oliy o'quv yurtlariga kirish ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan umumta'lim maktablari direktorlari, faxriy ustozlar, bugungi kunda ta'lim tizimining barcha jabhalarida samarali faoliyat olib borayotgan o'qituvchilar va murabbiylarning bir guruhi viloyat hokimligining faxriy yorliqlari, tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Yozyovon tumani Cho'lgiston qishlog'ida yashayman. Bugun o'sha qishloq maktablaridagi o'quvchilarimizni ta'limga yo'naltirish va oliy ta'limga kirishlari bugun viloyatda oldingi o'rinda ekanligi ham hammamizni quvontiradi. Bugun mana shunday bir bayram munosabati bilan viloyatni ziyolilari bir davraga jamlanib turibdi. Mana shu ziyolilarni hammamizni qalbimizda eng muhimi yosh avlodga mukammal ta'lim berish, ularni komil inson qilib tarbiyalash va yurtni kelajagi bugun shu yoshlarni qo'lida ekan. Yoshlarning ma'naviyatini, ma'rifatini o'stirishga qaratilgan. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Bayram tadbirida taniqli san'atkorlar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, go'zal taronalar ustozlarni raqsga chorladi, barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Bugun pedagoglar oldiga prezidentimiz tabiri bilan aytganda faol fuqarolik pozitsiyasiga ega bo'lgan, vatan va xalq manfaatlarini qat'iy himoya qila oladigan, zamonaviy, keng fikrlaydigan yosh avlodni shakllantirishdek vazifa qo'yilgan. Ayni kunda Surxondaryo viloyatida yuqoridagi maqsadlarga xizmat qiladigan 6 ta oliy ta'lim muassasasi, 57 ta o'rta maxsus yo'nalishdagi kollej va maktablar, 945 ta umum ta'lim maktablari hamda 8 mingdan ortiq sport to'garaklarida 60 ming nafarga yaqin pedagog va murabbiylar mamlakat taqdirida hal qiluvchi kuch bo'lgan yoshlar ta'limi tarbiyasi yo'lda faoliyat yuritmoqda. Aytish kerakki, jamiyatimizda sharafli va ayni paytda mas'uliyatli kasb egalarining mehnatlarini qadrlash, faoliyatlari uchun munosib sharoitlar yaratishga qaratilgan sa'y-harakatlar evaziga ustoz murabbiylarning nufuzi oshdi. Ayniqsa ularning kasb bayramlari arafasida mana shunday e'tirof yanada ko'zga tashlanib qoldi. Bu yil ham o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan prezidentimiz farmoniga ko'ra ta'lim-tarbiya tizimida alohida o'rnak ko'rsatgan xodimlardan bir guruhi davlatimizning yuksak orden va medallari bilan mukofotlandi. Ular orasida 3 nafar surxondaryoliklarning ham borligi bu voha pedagoglarning mehnatlari qadrlanayotganligidan darak bermoqda. Viloyat pedagoglari jam bo'lgan tadbirda so'z olganlar ham bu jihatlarni
ekanligini ta'kidlab, prezidentimizning o'qituvchi va murabbiylarga yo'llagan bayram tabrigini o'qib eshittirdi. So'ngra fidoilik bilan atrofdagilarga namuna bo'layotgan bir guruh ustozlarga viloyat hokimligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Hurmatli yurtboshimizning ustoz va murabbiylarga yo'llagan tabrigini barchamiz eshitdik. Bugun yurtimizda o'qituvchi qadrlanyapti, o'qituvchi ulug'lanyapti. Bugun yurtimizda nafaqat O'zbekiston yoshlari, Afg'onistonlik o'zbek yoshlari, Afg'onistonlik talabalar ham ta'lim olmoqda. Aynan ular bizning yurtimizdagi o'qituvchiga bo'lgan hurmatni, o'qituvchiga bo'lgan e'tiborni qo'yingki, insonning ulug'lanishini ko'rib, yana ham havas qilishadi. Men aynan shunday yurtda tug'ilganimdan bugun baxtiyorman. Shunday kasbni tanlaganimdan baxtiyorman. Dunyodagi kasblar ichida eng buyuk o'qituvchilikdir. Hazrat Navoiy bekorga aytmaganlar, haq yo'lida kim senga bir harf o'qitmis ranjila, aylamak bo'lmas adoning haqini yuzganjila degan. Ustozlarning o'g'itlarini, ustozlarning xizmatlarini har qancha ganch bilan da to'lab bo'lmas ekan. Shuning uchun bugun viloyatimizdagi murabbiylarning eng o'sha ustozlari yig'ilgan, shogirdlari yig'ilgan va bugungi bayram o'qituvchilarga yanada ruh berdi. Ularni yanada o'sha qalbiga yana ilhom berdi va bundan keyin bu sharafli kasbni yana oqlash uchun shogirdlarimiz ham o'rnak oldi va bu tantanalar hali ham davom etyapti. Prezidentimizni tabriklarini eshitib, qalbimizda yana bir o'zgacha shukuh uyg'ondi va oldimizga bu juda katta mas'uliyat hissini ham qo'ydi. Biz yangi O'zbekistonimizni kelajagi uchun dunyoga raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashimiz kerak va har tomonlama yetuk, intellektual shakllangan shaxsni tarbiyalash ustozlarning zimmasiga ekanligini yana bir bor angladik. Bayram bahonasida Fayzli dasturxon atrofida jam bo'lgan pedagoglar, ustoz shogirdlar dildan suhbat qurishdi. San'at ahlining kuy-qo'shiqlari bayramga fayz ulashdi. Ta'kidlanganidek, bunday ehtirom pedagoglarni yanada ruhlantirib, shijoat bilan ishlashga undaydi albatta. O'qituvchi va murabbiylar bayrami Qashqadaryoda ham keng nishonlandi. Maktab ta'limini rivojlantirishga hamda yosh avlod tarbiyasiga munosib hissa qo'shgan, mehnat faoliyati davomida bir qator yutuqlarga erishgan ustoz muallimlar ishtirokida o'tkazilgan bayram tadbirida keyingi yillarda ta'limda amalga oshirilayotgan islohotlar, ustoz murabbiylarga qaratilayotgan e'tibor va rag'bat alohida e'tirof etildi. 44 yillik faoliyatimda hech qachon mana shunday o'qituvchilarga bo'lgan e'tibor e'zozni ko'rmaganman prezidentimizning biz o'qituvchilarga yo'llagan tabrigini eshitib yanada xursand bo'ldim. Ko'ksim tog'dek ko'tarilib ketdi. Hurmatli prezidentimiz o'zini tabriklarida maktab ta'limi biz o'qituvchilarining zimmamizda ekanligini ta'kidladilar. Chunki xabaringiz bor, hamma soha vakillari dastlab maktabda bilim oladi. Hamma soha vakillarini o'qituvchi tarbiyalaydi, ta'lim beradi. Jajji o'g'il qizlarimizni to maktabda tugatguncha siz aziz ustozlarga ishonib topshirganmiz degan fikrlari bizni nihoyatda ruhlantirib yubordi. 2022 yil 2026 yilgacha mo'ljallangan milliy o'quv dasturining dastlabki darsliklari bizning qo'limizga yetib keldi. Darslik xalqaro standartlarga moslashtirilgan holda chiqarilgan. Prezident maktablari, ixtisoslashtirilgan maktablar yoki oddiy maktablarga birdek e'tibor kuchaytirilgan. Biz bundan oddiy o'qituvchi sifatida ko'ksimiz tog'dek ko'tarilgan. Agar o'qituvchi kuchli bo'lsa, jamiyat o'quvchilarimizning bilimi kuchli bo'ladi. Ana shuning uchun hozirgi zamon o'qituvchisi har kuni tinmay izlanish kerak. Ta'kidlash joizki, Qashqadaryo viloyati xalq ta'limi Times va PISA xalqaro tadqiqotlarida respublikada yuqori natijani qo'lga kiritdi. Joriy o'quv yilida 655 nafar o'quvchi muddatidan oldin xorij oliy o'quv yurtlarining talabasi bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Bu muvaffaqiyatlar ortida islohotlar natijasi, o'qituvchi murabbiylarning mashaqqatli mehnati bor. Bayram arafasida 5 nafar qashqadaryolik pedagoglarning davlatimizning yuksak mukofotlari bilan taqdirlangani ham ustoz murabbiylarga cheksiz hurmat ehtiromning yorqin bir namunasi bo'ldi. Men uchun bu qo'shaloq bayram bo'ldi. Mana shu mukofotga loyiq topishganimdan juda xursandman. Yurtboshimiz bizni kamtarona mehnatimizni shunday ulkan mukofot bilan taqdirlagan ekanlar. Bu xursandchiligimni hech qachon tasvirlab bera olmayman. Biz ishonch bilan aytamizki, bu
şerefli mükafatını elbette okuyemiz ve uz üstümüzde yine de işleyemiz. Bolajonlarımızın sağlam ve marifat parvar kılıp terbiyeleşke uz kısamızını hemşe koşup gelemiz. Tadbirda ustoz ve murabiylarga faxri yorliq ve istalik sovg'alari topshirildi. San'atkorlar tomonidan namoyish etilgan konsert dasturi barchaga yanada ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi.